Insoniyat o'z o'tmishi davomida ko'plab halokat va falokatlarni boshidan kechirib kelmoqda. Ammo bularning ichida eng dahshatli fojia bu yadroviy bombalardir. Afsuski, yadroviy bombalarni ham insoniyatning o'zi yaratgan. Hozirgi rolikda esa ularning eng dahshatlilari haqida so'z yuritamiz. Yadroviy qurollar bo'yicha dunyoda dastlab 3 dastur mavjud bo'lgan. Germaniya dasturi, Amerika Qo'shma Shtatlari dasturi, sobiq Sovet Ittifoqi dasturi. Hozirda yadroviy qurol dunyoning ko'plab mamlakatlarida mavjud bo'lib, eng so'nggisi NATOning qarshiligiga qaramay Eron tomonidan yaratildi. Yadroviy qurollar tarixi shuni ko'rsatadiki, bombalar poygasi faqat 2 yirik kuch, sobiq Sovet Ittifoqi va Amerika Qo'shma Shtatlari o'rtasida o'tkazilgan. Hiroshima va Nagasakidan tashqari Amerika Qo'shma Shtatlari 1952-yil 1-noyabrda Ivy Mike operatsiyasini o'tkazdi. Ushbu bombaning kuchi 12 megaton trotilif ekvivalentiga teng bo'lib, 37 km balandlikka ham o'z ta'sirini o'tkazgan. Portlashdan paydo bo'ladigan qo'ziqorinning diametri 160 km yetgan. Keyingi sinov esa 1954-yil Castle Bravo deb nomlanib, bu operatsiya ham AQSh tomonidan o'tkazilgan. Ushbu portlash 15 trotilif ekvivalentiga teng bo'lib, Hiroshimaga tashlangan bombadan 12 marta katta kuchga ega edi. Bomba o'zidan shunday asorat qoldirganki, sinov o'tkazilgan hudud 2 km diametrgacha o'lik hisoblangan. O'zidan 75 metr chuqurlik qoldirgan mazkur bomba 100 km balandlikka ta'sir o'tkaza olgan. Amerika Qo'shma Shtatlari hukumatı ushbu portlashni hatto BBC operatorlariga suratga oldirgan. Kral bomba yadroviy qurollarning eng katta kuchga ega bo'lgani sobiq Sovet Ittifoqi olimlari tomonidan kashf qilingan. Mazkur bomba sinovi 1961-yil 30-oktyabrda o'tkazilgan. Portlash 55 megaton trotilif ekvivalentiga teng bo'lib, u o'zidan 100 km uzoqlikdagi jismni ham 3-chi darajada kuydirgan. Ana shundan keyin NATOning qaroriga muvofiq hech bir davlat yadroviy qurolni tegishli tashkilotlardan ruxsat olmasdan ishlab chiqara olmaydigan bo'ldi.